assalomu alaykum hurmatli tomoshabin kanalimizda yangi bo'lsangiz yangiliklardan xabardor bo'lishni istasangiz kanalimizga obuna bo'lib video ostiga bir dona layk like tugmasini bosib qo'yishni unutmang bugun dasturimizda o'zbekiston respublikasining birinchi prezidenti islom abdug'aniyevich karimov va to'ng'ich qizi gulnora karimovani o'rtasiga kim nima sabab sovuqchilik tushirgan va gulnora karimova nima sabab inoyatovni tarsakki tushirgan dasturimiz davomida batafsil bilib olasiz islom abdug'aniyvich karimov davridagi to'rtlik inoyatov rashidov parpiyev ahmedbayev nafaqat o'zbekistonni balki butun o'rta osiyoni eng taniqli va badavlat odamlari o'zbekiston respublikasining birinchi prezidenti islom karimov mustaqillikning ilk kunidan boshlab o'zbekiston xalqini tinchligi va iqtisodiy rivojlanishi yoshlarni barqaror o'sib rivojlanishi uchun tunu kun harakat qildi davlat ro'yxatida turgan ishlab turgan zavod fabrikalarni ayrim amaldorlar o'z amal mansabidan foydalanib suniy ravishda zavodlarni ishlashini to'xtatib bankrotga tiqib arzon narxlarga sotib olishgan prezident islom abdug'aniyevich karimov zavod fabrikalarini ish faoliyatini to'xtatib xususiylashtirib olingan zavodlarni qayta davlat ro'yxatiga o'tkazib iqtisodiy rivojlanishiga va ish o'rinlarini yaratishi uchun oliy majlisga yangi qonun loyihasini taqdim etadi ushbu loyiha esa o'zbekistonda o'zlarini yakka hokimmiz degan to'rtta amaldorlarga yoqmaydi chunki butun o'zbekiston bo'ylab zavod fabrikalarni ushbu to'rtlik bankrotga uchratib ish o'rinlarini yo'qotib xususiylashtirib olgan bo'ladi islom abdug'aniyevichni ushbu qonun loyihasini amalga oshmasligi uchun islom abdug'aniyevich karimovga qarshi yurish qilishni boshlaydi har tomonlama harakat qilib ko'rishadi oligarx zargar ikki ming yigirma ikkinchi yil turmadan chiqib intervyusida aytganidek karimovni prezidentlikdan o'ntarmoqchi bo'lishadi ichki qo'zg'olon ko'tarmoqchi bo'lishadi ushbu to'rtlikni ya'ni inoyatov rashidov parpiyev ahmedbayevlarni xiyonatiga oligarx zargar qo'shilmagani uchun unga tuhmat uyushtirib qamoqqa tiqishadi o'shanda ming harakat qilib birinchi prezident islom abduganivich karimovga o'zbekistonga ziyon yetkaza olishmaydi eplay olishmaydi chunki islom karimovni siyosiy va harbiy strategiyasi juda kuchli va oqilona tuzilgan edi o'rta osiyoni tinchligini ushlab turilishi ham islom karimovni strategiyasi bilan edi shuning uchun ham butun dunyo islom karimovni siyosatini va o'zini juda hurmat qilishar edi ushbu йол билан g'alamus тўртлик, g'alamus ниятига ета olmasdan охир оқибат чет el давлатлари билан ҳамкорликда бутун дунёга Каримовни ёмон кўрсатиб, тилини qisish ниятида gulnora karimovani тагидан titkilab туҳмат bo'xtonlar қилишни boshlaydilar g'alamuslar avvaliga ўз бойлигини ушлаб қолиш учун Каримовни лойиҳасини to'xtatib қолиш бўлган бўлса, keyinchalik Ислом Каримовни ўзини ҳам давлат ишидан chetlatib қўйишмоқчи бўлишган. Ислом abdug'aniyevich Каримов давлат ишларини фақат энг ишонган shogirdi shavkat mirziyoyevga topshirar va maslahatlashar edi oxir oh, oqibat milliy xavfsizlik raisi katta papka bilan islom abdug'aniyevich karimovni oldiga kirib qizingiz mana shu ishlarni qilib de, yuribdi deb ko'rsatadi ko'rsatgan ishlarini ayrimlari yolg'on tuhmat va bo'xton bo'ladi gulnora karimova qilgan ishlarini ayrimlari esa rustam inoyatov bilan kelishib qilingan bo'ladi rustam inoyatov barcha kirdikor ishlarini chet el davlatlari bilan kelishib gulnora karimovadan to'ngab to'plangan hujjatlarni karimovga olib kirgan bo'ladi ushbu hujjatlar orasida gulnora karimovaning qarindoshiga va yaqinlariga qarshi hujjatlar ham to'plangan bo'ladi gulnora karimova g'azablanib milliy xavfsizlik xizmati bosh raisi rustam inoyatovga uni aldagani uchun sen erkakmisan undan ko'ra sen ayollar uchun ko'ylak kiyib yo'q bosgan orqangni yopib ol tushundingmi deb telefon orqali baqirib so'kinib yuboradi gulnora karimova milliy xavfsizlik bosh raisi rustam inoyatovning xonasiga eshikni tepib bostirib kiradi va xonadagi jihozlarni har tomonga uloqtirib qarindoshi Akbar abdullayevni zudlik bilan ozod qilishni talab qiladi Akbar Ali abdullayev o'zbekiston prezidenti islom karimovning xotini tatyana karimovaning singlisi tamara sobirovaning o'g'li ya'ni gulnora karimovaning xolasini o'g'li bir yilda xorazmda oddiy xizmatchilar oilasida tug'ilgan 2013 yil sentyabr oyida o'zbekiston milliy xavfsizlik xizmatiga Akbar Ali abdullayev ustidan yozilgan ariza kelib tushadi unga ko'ra Akbar Ali abdullayev bir qancha banketlar va tungi o'tirishlarda o'zining yaqinlari o'rtasida bir necha bor agar gulnora karimova otasini ishini ya'ni o'zbekiston prezidenti islom abdug'aniyevich karimovni ishini xohlamasa u bu ishni menga topshirishga tayyor deb gapirgan yolg'on ma'lumotlar to'plashadi akbarali abdullayev dubay shahrida dam olayotgan bo'lgan video tasmalar karimovga taqdim etilganida akbaralini zudlik bilan o'zbekistonga chaqiriladi unga telefon qilib zudlik bilan o'zbekistonga kelish kerakligini aytilganida meni hech qanday qiladigan zarur ishim yo'q deb o'zbekistonga qaytishdan bosh tortadi chunki akbarali gulnora karimova va uning yaqinlariga tuhmatli hujjatlar tayyorlanayotganligidan xabardor edi shundan so'ng milliy xavfsizlik xizmati raisi rustam inoyatov gulnora karimovaga telefon qilib akbaralini qaytishiga ko'ndirishini hech qanday qamoqqa olinmasligiga so'z beradi unga ishongan gulnora karimova telefon qilib akbaraliga zudlik bilan qaytishini shaxsan o'zi uning xavfsizligiga kafolatini olishga ko'ndiradi gulnora karimovaning so'zlariga ishongan akbarali o'zbekistonga qaytadi aeroportni o'zidayoq qo'lga olinib qamoqqa olib ketiladi akbarali telefon qilib gulnora karimovaga uni qamoqqa olishganini aytgan gulnora karimova inoyatovni aldaganini bilib o'zini boshqara olmay qoladi va hamma chegaralarni buzib o'tib milliy xavfsizlik xizmati raisini haqoratlaydi buni nafaqat akbarali balki o'zi uchun ham hukm o'qilayotganidan bexabar bo'ladi shundan so'ng inoyatov to'plangan barcha ma'lumotlarni dalil va isbotlari asosida islom karimovga havola qiladi unda moliyalashtirish va boshqa bizneslari uchun hech qanday nalog to'lamasligini aytadi oxirgi paytlarda akbaralini buyrug'iga asosan avtoreydlar o'tkazilgan faqat gulnora karimovaning qo'shiqlarini qo'yishni zamon va a'lo tv kanallarini eshitishga majburlagan tamara Sabir sabirova nazorati ostida uning o'g'li akbarali farg'ona neftni qayta ishlash va boshqa ko'plab xo'jalik subyektlaridan gulnora karimovaga 50 dan 70 million dollargacha ulushlarini yig'ib olib kelishlari bilan shug'ullanganligi to'g'risidagi xabarni yetkazadi undan tashqari gulnora karimovaning o'g'li poytaxt ko'chalarida eng qimmat avtomobillarda oynalari haddan ziyod tonirovka qilingan katta tezlikda sayr qilishini aytgan islom karimovga qizining yevropa ma'lumotlarida chop etilayotgan yarim yalang'och suratlarini ko'rsatganida inoyatovning qo'l telefoni karimovning stolidan uchib ketadi chunki islom abdug'aniyevich karimov nohaqlikni yolg'on gaplarni yoqtirmas ko'ngli pok inson edi lekin islom karimov bilar edi nima sababdan milliy xavfsizlik raisi kimlar bilan ushbu hujjatlar qizi gulnora karimovaga qarshi to'planganligini g'azablangan islom abdug'aniyevich karimov o'zbekistonda kim bo'lishidan qat'iy nazar barcha tashkilotlarda taftish o'tkazilishini buyuradi lekin milliy xavfsizlik raisi faqat gulnora karimova bilan yaqin munosabatda bo'lgan hamma jismoniy shaxslarni qamoqqa olib zudlik bilan karimovaning hamma kanallarini nazoratga olishni fond forumni ham faoliyatiga barham berishni jiddiy nazoratga taftishni boshlashadi 21 oktyabr erta tongda karimovaga tegishli tele va radio kanallar efirdan olib tashlanadi shu kuni o'zidayoq barcha naqd nakt va naqdsiz pulni kassa operatsiyalariga chek qo'yishga hatto gulnora Karimovaning yuzini ekranlarda ko'rsatishni to'xtatishga buyruq beriladi undan tashqari islom karimov o'zining nevarasiga tegishli bo'lgan barcha avtomobillarga taqiq qo'yishga taqiq beradi va nevarasini milliy xavfsizlik xizmati nazoratiga olishga buyruq beradi g'azablangan karimov mashinasidan tushiboq uni kutib turgan qiziga tashlanadi yuziga tarsak tortib kelgan uni do'pposlay ketadi sen meni butun dunyoga sharmanda qilding bu qanaqa suratlar yarim yalang'och jurnalistlar yonida kameraga tushishdan oldin sen o'ylamadingmi sen nafaqat o'zingni sen butun oilamizni sharmanda qilding o'zbekistonning birinchi prezidenti davlatni oyoqqa turgazish uchun kechayu kunduz ishlagan shu kunni o'zida juda ham og'ir tanlov oldida turganini his qildi va doimgidek xalqning tinchligi osoyishtaligini tanlab qizini qonun himoyachilariga topshirdi shunda karimovga qarshi yurish qilgan to'rtlik o'zbekistonda yakka hokimlikni davri davron surishni boshladi ular niyatiga yetgan edi karimovning oligarxlarga qarshi ishlab chiqarilgan va taqdim etilgan qonun loyihasi to'xtatildi shundan keyin ham to'rtlik islom Karimovning obro'sini butun dunyoda tushirish uchun karimovning oilasi ortidan to'plangan hujjat va videomateriallarni materiallarni tarqata boshlashadi ikki ming o'n oltinchi yil islom karimovning vafot etganidan so'ng islom karimovning eng ishongan shogirdi sirdoshi oxirgi yillarda suyang'ichi shavkat mirziyoyev o'zbekiston xalqi tomonidan o'zbekiston prezidenti etib saylanadi islom karimovga qo'l ko'targan nonko'r to'rtlik yangi prezident shavkat mirziyoyevga ham qo'l ko'tarmoqchi bo'ladi shavkat mirziyoyev qonunan ushbu to'rtlikni ustidan taftish o'tkazishni buyuradi taftish yakunida aniqlanishicha to'rtlik o'zbekiston davlatining butun ishlab turgan korxonalarini to'xtatib milliardlab naloglarni to'lamasdan davlatdan noqonuniy ravishda milliardlab pullarni olib chiqib ketishgani chet el davlatlarida sanoqsiz bino inshootlar ishlab chiqarish fabrikalarini sotib olgani aniqlanadi eng dahshatligi kichik biznes egalari ya'ni tadbirkorlarni biznesini tortib olish maqsadida tuhmatlar bilan juda ko'plab odamlarni beayb qamashgani aniqlanadi ushbu to'rtlik nafaqat o'rta osiyoda balki osiyoning eng boy odamlaridan ham boyligi ko'payib ketgani aniqlanadi tergov surishtiruv harakatlari o'tkazilayotgan paytida bir necha bor qochib ketishga harakat qilishadi lekin qochib keta olmaydi faqat general ahmedbayev qochib ketadi ularning jinoyatiga sheriklik qilgan to'rtlikni farzandlari ham qidiruvga beriladi ularning barcha jinoiy ishlari ochiqlanganidan so'ng bularning barchasi o'zbekiston Respublikasining jinoiy kodeksiga asosan jazolanishadi vatan xoini deb nom olganlar ham bo'ladi hozirgi kunga qadar bularning qo'li bilan bajarilgan jinoyatlar asta sekin ochiqlanib aniqlanib bormoqda